Ne olaman? Ikkinchi sentyabrda shanba kuni. Joyini nima qilib qo'yamiz? Seshanba. Dushanbada zakaz qilib qo'yamiz. Omon bor meni ham olib qo'y. Video. Osonga borganda yotib kelamizmi? Yo, otib kelamiz. Yo'q. Kechqurundan qolib, Yo'q, nabaka undayda. Bu yerda joy bor. yo o'shanga yotadigan joy topish kerak. Man o'zimda dacha bor. O'sha yerda yotib, nimalari bor, uylari. Hamma narsa bor. Endi bu yer. Nabaka, Bir kecha yotib Равняйсь. kelaveraman. Bismillah. Bo'ldi. Bittiniz. O'shaning uchun ichi xona qilsak ham o'sha yerda ham qolish mumkin. Joy bor dacha, hamma Joy bor, dacha bor. So'yni bu yer. Hamma joyda bor. Dacha hamma joyda joy bor. Dam olish. Sabroy, qo'l tushir. O'zimnikida u. Mana bu tur. Mana bu tur. Erkinroq bo'ladi-da. Ey, Erkin boy. Sen iyilib tur, iyil. Komuna Iyil. Iyilib tur. Nima qilay? Iyilib tur, ana. Bo'ldi. Ana. Janjangiz sovuq ekan. Armon bo'ladi. Xormon bu. Ha, bo'pti. Beylaga quyinglar komil bor bizga bitta. Yengil. Nima qilay? Dagisidan qo'yib beraman. Yo'q, bo'lmaydi. Joylar bor, o'tgan hamma bor, dacha joy bor. Bemalol. Bunday kelsa, bunday kelsa. Kamol boy. Bunaqa.